O'zbekistonga ketishdan oldin bir ustuvosga olay deb bordim. Endi ustuvos qiladigan haligi boylar qilinadigan joy, bozor yo'q deb edi. Boylar kiyim qiladigan joyga kirdim haligi. "Aka, kami bormi?" deb so'rolmaysiz, haligi yozilgan narxiga olishingiz kerak. U tashiga kirdim. Zo'r zo'r original Puma, Nike'lar turibdi. Hammasidan tanlab ko'rib, rosa o'zimga yoqqanlarini ushlab ko'rib, качество larini tekshirib, hamma menga g'alati qaraydi. Hamma. To'g'ri bilaman, basharam русский emas, lekin u degani pul yo'q degani emas u, to'g'rimi? Xuddi haligi kambag'allik namoyandasiga qaragandek qarashyaptida. Xuddi haligi betida полный tatuirovkasi bilan masjidga kirib olgandek turibman haligi joyda. "Oy, pulim yetadi", deb turibman. Bitta tepamga qarasam, женский tarafda yuribman ekan. Yarim soat yuribman haligi joyda. 3-4 ta botinkani kiyib ham ko'rdim, ishonasizlarmi? Motivatsiyam shunaqa tushib ketdi. Konstan "Ona qarang, odamlar uchoqlar" degan qo'shig'ini eshityapman 3 kundan beri. Koridorga chiqib 3 ret so'zim бумага ga yozib yuboruvdim ham, joyiga tushmayapti. Har Instagramda подписчик im ko'payganini ko'rib xursand bo'lib qo'yapman. Nimaga bir xil qilib yuborishgan? Bir xil женский tarafni bir xil qilib yuborgan. Мужской tarafga qarasam, полный боты, go'nkalachlar turibdi hali. Shunaqa krossovkalar bor, ustiga emblemani o'rniga krossovka deb yozib qo'ygan krossovkalar turibdi.